Hammaga salom. Bugun yaqinda to'y bo'lgan jiyanim Moskvaga uchib keldi va u bilan birgalikda biz ужин qilmoqchimiz. Hozir makiyaj qilaman va уход larimni bir qismini sizlarga ko'rsataman. Yuzimni умывалка bilan yuvganman. Shu brenddan foydalanaman ko'pincha, корейский brend bu. Fatia deb nomlanadi. Endi hozir yuzimni tonik bilan tozalab olaman. Hozir endi yuzimizni qurishini kutamiz. Yuzim quriguncha man qoshimni har doim bo'yab olaman. Yuzim ham ungacha qurib qoldi. Fatin brendidan man сыворотка ishlataman. Корейский тоже. Juda ham menga tushdi, chunki Saidumarga homiladorlik paytimda ekzema bo'lib qolganman va yuzim umuman, кожа m juda ham чувствительный bo'lib qolgan. Вот именно mana shunaqa чувствительный кожа li ayol qizlarimizga juda ham zo'r tushadi. Bu сыворотка состав ida juda ham foydali komponentlar bor. Ceramidi, B5 vitamin, keyin янтарь bor. Keyin qaranglar. Yana nima bor edi? Центелмасы, антиоксидантный va противовоспалительный. Mana B5, например, противовоспалительный. Keyin anaqa центелла азиатская, kollagen. Кожа ngizni kollagen chiqarib berishiga yordam beradi. Ozgina suraman bo'ynimga, ko'p emas. Сыворотка ni ham qurishini kutamiz ozgina. Lekin уже qarang, yuzim уже qanaqadir эластичный bo'ldi. Bu сыворотка ni menga yoqqan tarafi, yuzimni qanaqadir qoplab qo'yadi, клеёнка ga o'xshagan narsa bilan. Корейский reklamalar bor. U qizlarni ko'rsatadi, кожа sini o'shanaqa qilib qo'yadi va kosmetikani tagida qumloq bo'lib qolmaydi. Mana, кожа m qancha qurib qoldi. Hozir endi SPF ishlataman har doim. SPF тоже Fatin brendidan. Man o'zi umuman sizlarga bir narsa tavsiya qilishimdan oldin birinchi o'zimda sinab ko'raman. Shuning uchun sizlarga qo'rqmasdan bemalol tavsiya qilaman bu brendni. Judayam mahsulotlari sifatli. Ko'p SPFlar yuzga narsa toshirib yuboradi. Bu unaqa qilmas ekan. Judayam yaxshi SPF ekan. Тоналка ni tagidan кожа xuddi highlighter surgandek yaltillab turar ekan. Ikkinchi marta заказ im, ikkinchi заказ im bu. Тоналка m sal oqroq olib qo'yibman. O'zi ham qarang, highlighter surmaganman. Lekin тоналка ni tagida ham yaltillayapti кожа. Chunki baza zo'r.